Sizdan har doimgidek like, comment va obuna bo'lib aktiv bo'lishingizni so'rab qolaman. Demak, kuni kecha Qozog'istonning Oktagon ligasi o'zining navbatdagi press konferensiyasini chiqardi. Unda Odilxon Kamolov va Kamil Karate bir necha bor janjallashib ketishdi. Jang rasman 4 mart kuni Toshkentda o'tkaziladigan bo'ldi. Odilxon Kamolov yana bir Qozog'istonlik aktyor bilan jang qilishga rozilik berdi. Ushbu aktyor ham jiddiy raqiblardan hisoblanadi, chunki uni janglarini ko'rsangiz juda texnichni bayat. Agarda qiziq bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiring. Kelgusi mavzuyimiz shu bo'ladi. Keling, hozir birgalikda Kamil Hasanovni Odilxon Kamolovga qarshi bo'lgan imkoniyatlarini texnik tahlil qilamiz. Kamil Oktagon liganing glavniy shoumenlaridan biri. To'g'ri, ushbu ligada bir necha shoumenlar bor. Ular orasida hamyurtimiz Odilxon Kamolov 3-chi o'rinni egallab turibdi. Bu rasmiy Oktagon liga tomonidan e'lon qilingan ro'yxatda qayd etilgan. 2-chi o'rinni Erkabulan Toktar egallab turibdi. Kamil Karate birinchi jangini Rossiyaning mashhur Hardcore MMA promotionida o'tkazib g'alabaga erishgan. Ikkinchi jangini Oktagon ligada debyut qilib, Qozog'istonlik Adilik Galimjanovga mag'lub bo'lgan. Kamilning asosiy bazasi karate bo'lgani uchun partiyada jang qila olmay, o'zini himoya qila olmagani sabab mag'lub bo'lgan. Ammo 3-chi jangida esa Eronning raqibiga qarshi aynan Oktagonda jang qilib, bo'g'ishlik bilan g'alabaga erishdi. Ushbu jangda ancha kurashga kelishib qolganini ham sezishingiz mumkin. Hamyurtimiz Odilxon Kamolov esa professional MMA'da juda yaxshi debyut qilib kelayotgandi va birinchi jangini Oktagon 29 turnirida Didar Alibxonga qarshi jang qilib, texnik nokaut evaziga g'alaba qozongandi. Ikkinchi jangida esa 29-iyul kuni internet tarmog'ida juda ko'p trash talklardan so'ng hech kim ishonmagan jang amalga oshib, unda Odilxon Kamolov Erkabulanni mag'lub qildi. Juda professional jang bo'lgan deya olmasam-da, ajoyib g'alaba bo'lgan. Ushbu jang barcha Oktagon turnirini tomosha bo'yicha rekordlarini yangilagandi. 3-chi jangda Jaksilik Tursunbayevga mag'lub bo'ldi. Jangdan so'ng Odilxon burnida muammo bo'lgani, nafas olishga qiynalganini aytgan va operatsiyani ham boshdan o'tkazdi. 4 mart kuni Oktagonga yana qaytadi. Stoyka bo'yicha Odilxon va Kamilni teng deb o'ylayman. Sababi Kamil karates bo'lgani bilan jang davomida raqibiga qaraganda stoykada jang ajralib turmaydi. Odilxon ham stoykada yomon jang qilmaydi. To'g'ri, uzoqdan keraksiz zarbalar ko'p berishi mumkin. Bu zarbalar charchashga olib keladi. Parterda esa Odilxon yaxshi o'zini his qiladi va chidamliligi ham yaxshi. Jang davomida raqibiga parterga jang qilishini ochiq-oydin ma'lum qiladi. Bu Erkabulanga qarshi va oxirgi jangida ham sezilgan. Kamilni agar oxirgi jangga qarasak, yomon emas, kurashni ham juda yaxshi o'zlashtirgan. Kurashda kim kuchli deb o'ylaysiz? Buni siz yozib qoldiring. Faqatgina Odilda muammo bu kardio bo'yicha deb o'ylayman. Ammo Erkabulanga qarshi jangda jang oxirigacha o'zini yaxshi hisilgandi. Oxirgi jangda qiynalib qoldi. Mumkin rostdan ham burnidagi muammo tufayli bo'lsa kerak. Kamilda esa kardio bo'yicha muammo yo'q. Agarda faqatgina oxirgi janglardan baho bersak, kardio bo'yicha Kamil ustun. Odilxon Kamolov hozirda professional bokschilarimiz bilan Fight Baza klubida mashg'ulotlarni olib bormoqda. Bugungi video o'zimning shaxsiy fikrim va statistikalardan kelib chiqib tayyorlangan video edi. Siz ham fikringizni albatta yozib qoldiring. Videoga like bosib, kanalni qo'llab-quvvatlang. Bizni Telegram va Instagramda ham kuzatib boring.